Joriy yilning 17-aprel kuni soat 7:30larda Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani Samarqand Quduq mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan Jizzax Mirzachul avtomobil yo'lida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati xabariga ko'ra, Jizzax Paxtakor yo'nalishi bo'yicha harakatlanib ketayotgan haydovchi 2001-yilda tug'ilgan yigit Damas rusumli transport vositasida boshqaruv vaqtida uxlab qolib, boshqaruvni yo'qotgan va transport vositasi yo'ldan chiqib ketib ag'darilgan. Natijada Damas rusumli transport vositasi yo'lovchisi 1980-yilda tug'ilgan fuqaro tan jarohati olib, shifoxonaga yotqizilgan. Hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, karantin vaqtida zaruratsiz ko'chaga chiqmasligingizni, zarurat bilan chiqqan vaqtingizda ham yo'l harakati qoidalariga amal qilishingizni so'rab qolamiz, deyilgan ma'lumotda.